Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamizda hind aktrisasi Zita va Gita filmidagi Kaushalya obrazi orqali barchaga tanish bo'lgan Manorama haqida ma'lumotlar taqdim etamiz. Manorama 1926 yil 16 avgustda Lahorda dunyoga kelgan. Uning onasi Irland, otasi esa nasroniy hindu bo'lgan. Manoramaning asl ismi Erin Isaac Daniels bo'lib, tug'ilganda cho'qintirilgan. Uning ota-onasi musiqa bilan shug'ullangan. Shuning uchun Erin mumtoz raqs va musiqani o'rgangan. U juda yoshligidan sahnalarga chiqishni boshlagan va bir kuni taniqli rejissor Shorinning nazariga tushgan. Qizning raqslarini ko'rgan rejissor otasidan bo'lajak aktrisani filmlarda rol ijro etishini so'ragan va unga Manorama ismini bergan. O'sha vaqtda u 10 yoshda edi. U birinchi bo'lib Xazonchi filmida suratga tushgan. Yillar davomida Manorama Panjobda eng talabgir aktrisalardan biriga aylangan. Shundan so'ng u Champa Badnami Chunariya filmlarida o'sha davrning taniqli aktyorlari Majnu, Nisar va Vastikablar bilan birga rollar ijro etgan. Hindiston bo'lingach aktrisaning Mumbayga ko'chib o'tishiga to'g'ri kelgan. Yangi joyda hayot uchun kurashdan qiynalgan aktrisa umidini uzayotgan vaqtda unga aktyor Chandra Mohan yordam qo'lini cho'zgan. U nafaqat Manoramaning Mumbayda qolishiga ko'ndirgan, balki uni turli prodyuser va rejissyorlar bilan ham tanishtirgan. Oradan vaqt o'tib, birin-ketin aktrisaga takliflar tusha boshlagan, ammo barcha rollar ikkinchi darajali edi. Manorama juda yosh vaqtida aktyor Al Nosirga turmushga chiqqan. 20 yoshida esa ular ajrashib ketgan. Keyinchalik hayot yo'lini aktyor Rajan Haksar bilan bog'lagan. Ularning Rita Haksar ismli qizi bor. Rita ham 1973 yilda Suraj va Chanda filmida rol ijro etgan, ammo turmushga chiqqanidan so'ng kino olamini tark etgan. Manoramaga salbiy rollar bo'yicha ketma-ket takliflar tusha boshlagan. Ko'zlarim shafqatsizlarcha qisilar, hatto ovozim xirillak ohangda edi, deydi aktrisa intervyularda. Komik qahramon rolida ham u ketma-ket million rupiya, ikki gul, gul va ikki bog'bon, Bombaydan Goaga hamda Zita va Gita filmlarida suratga tushgan. O'tgan asrning 70-chi yillariga kelib unga deyarli rol taklif qilinmay qo'ydi. 80-chi yillar ham aktrisa uchun juda og'ir kechgan. U ko'p yillik turmushidan ajrab, yolg'iz yashashga majbur bo'ldi. Faqatgina Uchrashuv filmida kichik rolda ko'rinib, shundan so'ng yana ko'zdan g'oyib bo'lgan. 80-chi yillar oxiri 90-chi yillarning boshida aktrisa hind seriallarida ish boshlagan. Dehliga ko'chib kelib, Shohruxxon ishtirok etgan Do'stak serialida rol ijro etgan. 2000-yilning boshida aktrisani Balaji Telefilms ishlab chiqargan Kashti va Kundali filmlarida ko'rish mumkin. 2005-yil Manorama Suv filmida suratga tushgan va tanqidchilar uning chiqishidan hayratda qolgan. Aktrisaning so'zlariga ko'ra, bu uning birinchi va oxirgi tanlovi bo'lgan. Filmni suratga olish ishlarida muammolar bo'lganligi tufayli oradan 5 yil o'tib davom ettirilgan. Ammo aktyorlar tarkibi o'zgartirilgan. Bu Manoramaning so'nggi roli edi. Karyerasi mobaynida 150 ta filmda suratga tushgan aktrisa 2008 yil 15 fevralda vafot etgan. Afsuski, kino san'ati vakillaridan birortasi ham Manoramaning so'nggi yo'lga kuzatishga kelmagan. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.